Assalomu alaykum. Akalar, ukalar, o'zingizlar. Xo'p, mana yangi, Xudo xolasa, tuning запчасть do'konimiz ochildi. Yuklar kelishni boshladi. Bu birinchi partiya yuklarimiz, Xudo xolasa, yana yuklar keladi. Xo'p, tuning mashinani barcha tuning sohalariga ketadigan запчасть larni qilamiz, Xudo xolasa. Mana bitta Matiz fara, led lampochkalarimiz turi bo'yicha. Подложка larimiz, mana oyoq ustiga qo'yadiganlar. Hop, Gentra fara qoplamasi. Matiz, Spark, Nexia 1. Lacetti, Cobalt, Damas, Nexia 2. Navida Labo, Matiz birlarga shishalarimiz bor. Xudo xolasa, nima заказ bo'lsa, заказ larni ham aytaverasizlar, olib kelib beraveramiz, Xudo xolasa.